Assalomu alaykum, hurmatli aziz ijtimoiy tarmoqda bizni kuzatib borayotgan barcha yaqinlarimiz. Ishqon tumanida joylashgan 21-tonli bolalar musiqa va san'at maktabi barcha iqtidorli yoshlarni o'qishga chorlaydi. Bu yerda o'z kasbining ustalari, professional malakali oliy toifadagi ustozlar dars beradi va sizni o'z maktabimizga o'qishga taklif qiladi. Marhamat. O'zing meni ulug'lardan ulug'umsan, vatanim. Sen ham bizning safimizga qo'shilishni istaysanmi? Unda men seni o'z maktabimga taklif qilaman. Bizning maktabimizda fortepiano sinfi ham mavjud. Qashqar rubob sinfi. Bizda violonchel sinfi ham bor. Bizda nay sinfi. Bizda avval rubob sinfi. Bizda rubob sinfi. Bizda estrada xonandaligi. Bizda qashqar rubob sinfi. Biz doirachilar sinfi. Bizda dutor sinfi. Bizda skripka sinfi. Bizning manzil Samarqand viloyati Ustixon tumani Mo'ljal istirohat bog'i yonida. Murojaat uchun telefonlar 94 kod bilan 182 44 60.